Tog eşkisi akıllı, kaysar fiilli. Bu muçallar orası da ham manan, ham eng sabırlı, cismanan bardoşlu ve çıdamlısıdır. Kem gap, kem sukum, izzet talep. Davr hakikati bilen yaşaydı. İşini işti yok bilen bacarıdı. Oz kadrını biledi. Omad onu kadamma kadam ve pağanama pağana boşlaydı. Mısılsız çıdam ve ucarlık bilen gavlarını yengip baradı. Tog eşkisini hiç narsa gengetip koy olmaydı ve oz yoludan kaytar olmaydı. Tog eşkisini hamişe birinci buluş ve izzet nafsını kondırış mümkün bolgen cemiki sohalarda uçratış mümkün. Ular özlerige itibarını karatmaydılar. Hatta dastlab ularını paykamaysız ham. Musobaqada g'olib chiqish uchun tog' echkisida hech qanday imkoniyat yo'qdek tuyuladi. Ammo marraga va ayni zamonda g'alaba shohsupasiga ham birinchi bo'lib u yetib keladi. Bu bilan olishish amalda behuda va befoydadir. Tog' echkisi yuksalish yo'lida o'zidan o'zib keta oladigan har bir odamni chuqur hurmat qiladi. U muvaffaqiyatni, izzatni, hukmronlikni ulug'laydi. Va an'analarini qadrlaydi. O'zini ko'ra olmasliklariga, olifta yoki 200 lamachi deb atashlariga parvo ham qilmaydi. Tog' echkisi dunyo qarashlarini o'ylamasdan aytib yuborib, keyin tanqidiy fikr bildirsa-da, dushman orttirib qo'yishdan donolik bilan saqlana oladi. Ko'p hollarda u sizning fikringizga qo'shilgandek tuyuladi. Bu ko'rinishdagina shundoq xolos. Tog' echkisi zimdan otiladigan toshlar va to'siqlardan juda ehtiyotkorlik bilan o'tib ketadi va shu bois ham kamdan-kam qoqiladi. Ularning ko'zlari yulduzlarga emas, to'g'riga, yo'lga qadalgan. Oyoqlari ham yerda mustahkam turadi. Rashk, ehtiros, qiziqqonlik, dangasalik va beg'amlik bularning hammasi tog' echkisi maqsad yo'lidagi to'siq deb hisoblaydi. U bunday odamlarni oson tushunishi, ularning muvaffaqiyatsizligiga achinishi va yana o'z yo'lida xotirjam ketaverishi mumkin. Albatta, xayolparast tog' echkilari ham bor, ammo ular ehtiros ko'zlarini ko'r qilib qo'yishiga yo'l qo'ymaydilar. Tog' echkisi sizni hurmat qilishini xohlasangiz, shart-sharoitlarga rioya qilishingizga to'g'ri keladi. U hech qachon oshkor sahnalar uyushtirmaydi va o'z hissiyotlarini namoyon etmaydi. U albatta o'z ajdodlarini va kattalarini hammadan yuqori qo'yadi. Yoshga va tajribaga hurmat unga xos xislatlardan biridir. Ko'pincha qariganda yoshligida ulgurmagan ishlarni bitkazishga urinadi. Tog' echkisi jamiyatda mavqega ega bo'lmagan odamni suyib qolishi ehtimoldan juda yiroqdir. U o'ylamay netmay turmush quradiganlar toifasidan emas. Aksincha uzoq va sinchkovlik bilan unga tayyorlanadi. Qarindosh jonligi tufayli unga tug'ishganlardan qandaydir meros qoladi. Siz uning bu xislatlarini tamagirlik ilinjidagi muomila deb aytishingiz mumkin, ammo tog' echkisi tanangizga yelka qisib qo'yadi xolos. Chunki u tabiatan shunday, samimiy va beg'araz. Imkoniyatga bu muchalda tug'ilganlarning eshigini uzoq vaqt taqillatib turishiga to'g'ri keladi. Go'yo u hamisha imkoniyatni kutib turadi. Bu muchaldagilar bolaligidan nimjonroq bo'ladi, ammo vaqt o'tishi bilan ularning kasallikka qarshiligi ortib boradi. Tabiatan hushyorlik va uzoqni ko'ra bilish uning chidamini charxlaydi. Lekin shunga qaramay, har doim shifoxonalardan qochib qutula olmaydilar. Chunki qo'rquv va bezovtalik mikroblardan ham xatarlidir. Har qanday yordam, shifo, taskin, tasalli ruhan cho'kish xavfining oldini ola olmaydi. Bu muchalda tug'ilganlar juda ko'p vaqtlarini ochiq havoda o'tkazishlari va o'zlarida yashash ishtiyoqini oshirishlari lozim. E'tibor bergan bo'lsangiz, tog' echkilarining deyarli barchasining terilari ta'sirchan bo'ladi. Shuningdek, oshqozon kasalligiga chalinish ehtimoli bo'lib, eng zaif joylari suyak va bo'g'imlar hisoblanadi. Hayolparastlik oqibatida bosh og'rishi, buyrak xastaliklari va ruhiy kasallikka chalinishlari mumkin. Mabodo o'z ruhiy holatlaridan kelib chiqqan uzoq muddatli kasallikdan xalos bo'lsalar, tog' echkilari juda uzoq umr ko'radilar.